Modelin kısmını yasayışta devam etmemiz. Ötken dersimizde biz bana şu tiyagan formasını çizdik ve bana şu joyda bir instance kopyanı demek bir xüsusiyet doğrusu etiketmekçiydim. Deylik bize de bir turbulçegimiz var. O spline'ga o'tkazilgan. Undan mana kopya aldık ve bunu instance kıldık. Endi bu demek ana şunu bitti belgilegende bu instance yok ki instance masligini biliş için ana şu linya belgilengende editable spline degen yozuvga ahamiyat bersek bu bize de yozuvimiz qalinroq yani jirni yozuvda bo'ladi. Oddiy holatida bo'lsa ana hozir bu ham demak instance ko'rinishda ko'rinyapti. Oddiy holatida yozuvi mana farqini ko'rsangiz, mana hozir spline'ga o'tkazib ko'radigan bo'lsak, yozuvni qalinligi demak oddiy ko'rinishda bo'ladi. Instance kopya qilingan, demak chizma bo'ladimi, obyekt bo'ladimi? Uni demak ko'rinishi jirniroq yozuvda bo'ladi. Nimaga hozir mana ben bu tiyagani forması o'zi bitta bo'lsa ham kopya qilinmagan bo'lsa ham bunaqa bizga ko'rinishining sababi biz bu tiyagani formasidan kelib chiqib sweep modifikatorini demak shundan olganimizni hisobiga bunga bog'liq bo'lgan mana bu bizda obyektlarimiz bor. O'shani hisobiga bu ham bizda xuddiki bir instance'ga o'xshab jirni ko'rinishda ya'ni yo'g'on yozuv ko'rinishda bo'ladi. Agar hozir mana shu tiyagani formasini o'zgartiradigan bo'lsam bu ishlatgan ya'ni sweep bilan ishlatgan hamma tiyagalarimiz formasi o'zgarib ketadi. Bularning formasi qachon o'zgarmaydi? Qachonki bu sweepdan keyin misol uchun mana shunga hozir sweep ishlatilgan. Sweepdan keyin buni biz umumiy belgilab poliga o'tkazib yuborsakgina mana bu formani o'zgartirganimizda bu narsa o'zgarmaydi. Endi mana ahamiyat bersangiz, ikkita bir-biriga instance bo'lgan obyekt bir-biriga attach bo'lmaydi. Mana hozir attach oldim. Attach qilmoqchiman. Bir-biriga attach bo'lmayapti. Chunki buni ikkalasini hozir bitta obyekt, ya'ni bitta chizma sifatida ko'ryapti. Instance'ligini yo'qotish uchun mana buni bir-biriga hozir instance qo'yganmiz-ku. Masalan, mana nuqtalardan belgilab o'zgartirsam o'zgaryapti. Instance'ligini yo'qotish uchun umumiy belgilab buni bitta spline'ga o'tkazib yuborish kerak bo'ladi va endi mana bu yozuv qalinligini ko'radigan bo'lsak, bu oddiy holatda ko'rinadi va bittasidan belgilab misol uchun nimadir o'zgartirish qiladigan bo'lsak, ikkinchisiga u narsa ta'sir qilmaydi. Keyin o'shani attach qilganimizda ham bir-biriga bemalol attach bo'ladi. Bu narsa modelli bilan ham bo'lishi mumkin. Misol uchun bizda bu obyektimiz bor. Deylik, poliga o'tkazilgan. Instance kopya qildik. Keyin ishladik. Misol uchun mana instance kopyada yana yozuv qalinlashdi. Ishladik. Endi bularni bir-biridan ajratib olishimiz kerak instance'ligini yo'qotish uchun. Ikkalasidan bittasini belgilab yoki ikkalasini belgilab turib ham bir marta poliga o'tkazib qo'ysak, yana o'zini oddiy holatiga keladi. Bunisi o'zi alohida bo'ladi, bunisi o'zi alohida ishlaveradi. Bu narsalar ish jarayonida ko'p ishlatiladi. O'shaning uchun mana shu bilimlarni ham bilib olishimiz kerak. Endi bu interyerimizga tayyor modellarni olib kirsak ham bo'ladi. Misol uchun eshiklarni. Eshik modeli bizda 28-chi papka ekan. 28-chi papkani ochaman. Boshlang'ich darslarimizdan biz bilamiz. Tayyor modelni olib kirishdan oldin albatta uni adresini kopya qilib, teksturasini ko'rsatib yuborishimiz kerak. Adresini kopya qildim. Customize Configure User Patch. Demak, External Files Add ga bosamiz.
Ana shu joyiga o'sha adresini qo'yib va mana bo'limini bosib 100 patch bosvoriladi. Va oxirida OK ni bosamiz. Va shu narsani yana esda tutishimiz kerakki, ishlatadigan fayllarimiz, mana hozir siz shu darslik papkasini ishlatyapsiz. Menda bu narsa rabochi stolimda turibdi. Lekin modellarni har doim D diskda saqlash kerak. Nimaiki o'zi ishonch nima deydi? Fayllarimizga biron bir zarar yetmasligi uchun, misol uchun Windowsimiz ketib qolib, o'sha o'zimiz ishlab turgan fayllarimizga zarar yetmasligi uchun har doim kerakli fayllarimizni D diskda saqlashimiz kerak. Demak, men ham buni D diskka demak ko'chirib, yarlik qilib rabochi stolga chiqarib qo'yaman. Chunki ish jarayonida biz kutmagan har qanaqangi holat bo'lishi mumkin. Mana o'shani oldini olish uchun va iloji boricha mana shu papkani biron bir D diskda biron bir joyga qo'ydingizmi, uni joyidan o'zgartirmang. Agar o'zgartiradigan bo'lsangiz, mana bu hozir kopiya qilayotgan adresimizning joyi o'zgaradi. Keyin bu faylimiz teksturalarni ko'rmay qolishi mumkin. Ana o'shaning uchun buni bitta joyga qo'ydingizmi D diskda, uni joyini o'zgartirish kerak emas. Bu to'g'risida hali bizda material darslarimizda iloji boricha shu mavzularni chuqurroq o'rganamiz, ya'ni modellarni joyini o'zgartirmaslik to'g'risida. Ko'pgina holatlarda mendan so'rashadi, mana modelim faylim bor, teksturalarni ko'rmayapti deganda birinchi savolim o'sha modellarni joyini o'zgartirdingizmi papkasini degan savol bo'ladi. Ha deyishsa, o'shandan ham bilishimiz mumkinki, mana shu adres o'zgardimi? Misol uchun mana hozir desktop, ya'ni rabochi stolda turibdi. Buni hozir D diskka ko'chirsam, biron bir papkaga ko'chirsam, bu adres Max uchun o'zgaradi va mana shu modelni teksturalarini ko'rmay qoladi. Va shu joyiga e'tiborli bo'ling. Endi adresini ko'rsatganimdan keyin 2015 degan modelimiz bor. O'shani olib kirib ko'raman. Bunisini olib ko'ramiz. Nimagadir fayl bizada tushmayapti. Shunaqangi holatlarda bitta reset qilib, save qilib Max'ni bitta o'chirib yoqib ko'ramiz. Va boshqatdan faylni mana mesh qiladigan bo'lsak, u bizada demak obyekt sahnamiz ichida ko'rinishi boshlaydi. Ctrl Z ni bosib ko'rsam, mana bu modellarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi ba'zi bir holatlarda, misol uchun max faylni olib kiramiz deb anaqangi teksturani tashlab yuborish holatlari bo'ladi. Bu ham ko'p uchrab turadi. Misol uchun bu fayl emas, mana shu teksturani tashlab yubordik va OK ni bosib yuborsak, bizani umumiy ish maydonimizga o'sha tekstura tushib qoladi. Perspektivadan ko'ramanmi? Misol uchun aniqroq perspektivada hozir ko'rinmayapti. Mana topda ko'radigan bo'lsak, shu tekstura tushib qoldi, lekin obyekt surilgani bilan даже mana shaded ko'rinishida, ya'ni obyekt ko'rinadigan ko'rinishida ham bu tekstura ko'rinib turibdi. Mana shunday holatda o'chirish uchun klaviaturadan Alt B kombinatsiyasini bosamiz. Bosganimizdan keyin mana shu teksturani adresi, mana shu 38-tekstura mana shu tushib qolgan, ya'ni umumiy
environment deydi ish maydonimizga. Shunday holatlarda remove'ni bitta bosib OK deydigan bo'lsak, biz buni oldin olgan bo'lamiz. Endi bu eshikni modeldan bizga kerak bo'ladi. Mana shu modelni ishlatmoqchiman. Qolganlarni o'chirib tashlaymiz. Devorni olib qolaman. Object Properties'dan Big Face'i uçup durama vaxtın çelik. Çünkü eşik Prioma çizgilerini koşum gerek. Ve eşiğine demek ki Prioma'ya alıp gelip Markezini Prioma'nın markezine toğılıp Scale'de bana bu faiz bilen kuturamız. Kattalaştırganımızdan keyin mana bu obnalichka qismini magnit yordamida devorga tekizib qo'yaman. Hozir ba'zi bir viewportimda ba'zi bir ko'rinishligi o'tganimda ekran to'q. Misol uchun mana frontga o'tsam och bo'lib qoldi. Mana shunday holatlarda yana Alt B ni bosib bu bizda o'sha tekstura, demak bo'limiga o'tib qolgandi. Use file bizni teksturani o'chirib tashlagan fon sifatida bizda olib qoldi. Shunday holatlarda mana birinchisini tanlab OK ni bossak, buni o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Endi faylni bir marta saqlab olamiz, chunki biz FFD degan modifikator ishlatamiz. FFD degan modifikator ko'pincha qanaqadir bir o'tvorishlar, xatoliklarni keltirib chiqarish mumkin. O'shaning uchun o'sha modifikatordan oldin iloji boricha bu 2018 da shunaqa, masalan 2015 da bu narsa yo'q, lekin 2018 da shunaqa holat bo'lishi mumkin. Bu modifikator ishlatishdan oldin ehtiyot shart saqlab qo'ydim. Endi mana FFD modifikatorini berib, bergandan keyin mana shu nuqtalar bo'yicha ishlash uchun ustiga bitta bosib yuboraman. Va leftdan qarab turib mana shu qismini, eng yuqori qismini, ya'ni obnalichka emas, balki eshikni korobkasining yuqori qismini o'sha eshik proyomiga to'g'rilab qo'yamiz. Endi buni umumiy belgilab editable mesh yoki editable polygon o'tkazamiz. Farqi editable meshda buni megabayti nisbatan kamroq bo'ladi polyga qaraganda. Endi bundan yana bitta kopya olib, oddiy kopyada eshiklarni ruchkasiga ham ahamiyat berish kerak. Bu eshigimiz bizada yoki tashqariga mana bu ko'rinishda ochiladi yoki ichkariga mana bunaqangi ko'rinishda ochiladi. Ya'ni ochilgan holati bu yoqqa bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam mana shu tarafga bo'lishi mumkin va shu ochilish bu xona uchun to'g'ri bo'ladi. Agar eshik ochilganda kravat tarafimizga qarab mana bu ochiladigan bo'lsa, bu yoqqa qarab ochiladigan bo'lsa, bu o'ziga yarasha noqulaylik va dizayn nuqtai nazaridan ham bu narsa noto'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun har doim proyektlarda ham bu ko'rsatilgan bo'ladi, eshiklarni qaysi tarafga qarab ochilishi. O'sha narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Bu sanuzilimizni
Demek tüpürü olamam. Mirror kılışım gereken Y oku bu içi. İçkari xonada, yani renderda judayam bir ko'rinmaganligi uchun ham bunu bemalol scale instrument yordamida X oku bu içi. Azgina sıkı orish mumkin. Ve mana ko'radigan bo'lsak, bu xonani eshigi demek mana bu yoqqa tashqariga ochiladi. Endi bizada asosiy yotoqxonamizdan garderob xonasiga o'tadigan proyomimiz bor. Bu proyomimizni mana shu eshikni obnalichkasini o'zi bilan demek yopib qo'yamiz. Kopya qildim. Oddiy kopyada elementga o'tib, lekin bo'lmasam umumiy belgilab poligon o'tkazib yuboraman. Elementga o'tib, o'rta qismini o'chirib tashlayman. Bu qismlarni o'chirib yuboramiz. O'zi mana bu qismidan foydalansak ham bo'lar ekan. Shuni o'zini ajratib olaman. Qolganini o'chirib tashlaymiz. Tepadan qarab turib buni aylantiramiz. Mana bu obnalichka qismini devorga tutashtirib qo'yaman. Nuqtalardan belgilab ana bu kısmını devor proyomiga to'g'rilaymiz ve bir yoq tarafından ham ichkariroq tortib devorga to'g'rilab mana shu nuqtalardan belgilab bunu o'rtaga to'g'rilab yuboramiz ve bunu o'zini kopya qilib oddiy kopyada bir yoq tarafiga ham aylantirib qo'yamiz. Materialda ishlaganimizda bir xil bo'lishi uchun o'zi mana shunaqangi holatlarda yana bitta yo'li bor. Hozircha kopyani chetga surib turaman. Shu o'rtasini ham markazga o'z to'g'rilab olishim kerak. Bitta yo'li, demak, aylantirib kopya qilish mumkin yoki ikkinchi varianti simetriya yordamida ham hangi holatda to'g'rilab qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Lekin simetriyada magnit bilan ishlash ozgina noqulay bo'lishi mumkin. Masalan, mana olib keldim. Poliga o'tkazib, yana nuqtalardan ushlab devorga to'g'rilab qo'yishim mumkin. Xulosa qilib aytganda, biron bir ishlash yo'nalishini bir necha xil turi bo'ladi. Misol uchun kopya qilib attach qilish mumkin yoki bir xil aylanadigan obyektlarni umumiy, demak, simetriya modifikatorini berib ham aylantirib yuborish mumkin bo'ladi. Va mana shunaqangi qorayib qolish holatlarida biz o'tgan darsda aytdik, elementni belgilab turib renderda bir xato sifatida, ya'ni bir qorayib qolish ko'rinishida render bo'lmasligi uchun elementni belgilab clear all'ni bosib yuborishimiz kerak bo'ladi. Va mana ko'radigan bo'lsak, o'sha qorayib qolish effekti bizda ko'rinmaydi. Faylimizni yana bitta saqlab
unhide all qilamiz, ya'ni hamma narsani ko'rinadigan qilib, mana devorni belgiladim. Object properties dan buni bosib, umumiy deb ko'rib olamiz. Va mana ko'radigan bo'lsak, bizda mana shu proyomni o'zini umuman xona dizayniga mos bo'lib ketishi uchun, mana bu eshiklarga mos bo'lishi uchun eshikni o'zini obnalichkasidan foydalangan holda mana shu dekor sifatida, demak, mana shu joyga qo'ydik. Hozir bu bizda plintusdan ozgina pastga tushib ketibdi. Yoki bo'lmasam plintusni o'zini ozgina kirgizib qo'yishimiz mumkin. Liniyada undan keyingi berilgan modifikatorni ko'rib turib ishlash uchun bizda mana show and result bosilardi. Biz ham liniyada ishlab, ham unga berilgan extrude modifikatorini ham ko'rib turishimiz mumkin. Maqsad hozir mana extrude o'chgan holatida yaxshi ko'rinmasligi mumkin. Mana extrude yoqib turib, bu plintus obyekti mana bundan chiqib ketganini hozir ko'ryapman. Y o'qi bo'yicha ozgina ichkariga kirgizib qo'yamiz va bu tarafini ham ozgina ichkariga kirgizib qo'yamiz. Yana bitta saqlab qo'yaman va keyingi darsdan yana davom etamiz.